Bir kishini uyiga bordimda dam solishga. Uylar haqiqatdan qasr. Shu dam solib bo'lgandan keyin o'tirib suhbat qilib gapirib beryapti-da shu yigit. Domla deydi, dunyo bilan o'lchabman odamlarni, davlat bilan, mansab bilan, obro'y bilan mengsimay qo'yibman deydi. Qo'shnilarimni mengsimay qo'ydim deydi. Do'stlarimni odam o'rnida ko'rmay qo'ydim deydi. Shu insonlar bozorlarim bor deydi. Savdo yurgizadigan korxonalarim bor deydi. Dori sotadigan aptekalarim bor deydi. Xullas kalom dunyom ko'p deydi-da. O'zim to'q, o'zim sho'x, kerak bo'lsa qo'l salomlashsa salomiga alik olmaydigan darajaga bordim deydi. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan degan maqolni bilardim deydi. Xudo manmanlikka zavol deydi u. Manmanlik qilib zavol qilib qo'yibman deydi. Allohdan boshqa yalinguvchim yo'q ekanligini bilib qoldim deydi. Alloh taolo bir dard berdi, kasallik berdi, uni davosi yo'q ekan deydi. Dunyom ketsa ketsin deb ancha joyga borib ko'rinyapman, hozirgi kungacha ko'rinyapman deydi-da. Mana shuni bir burda bo'lib qolgan bu. Lekin hozir afsus qilyapman. Afsus qilyapman, tavba qilyapman deydi. Ustidan kulib yurgan qo'shnilarim kirib ko'ryapti deydi. Yotibman qo'shni, holingiz qalay, yaxshi bo'lib qoling desa yig'layapman deydi. Vaqtida men ularni ustidan kulgan edim. Do'stlarim kelib ko'ryapti deydi. Do'stim yaxshi bo'lib ketasan hali, oyoqqa turib ketasan desa, men ularga rahmatni qanday aytaman deydi. Vaqtida salomiga alik olmagan do'stlarim, vaqtida qo'shnima suv tomizmagan qo'shnilarim kelib ko'ryapti deydi-da. Bu o'lganning ustiga tepgandek bo'lyapti deydi. Tavba qilib yig'layapman, tavba qilib Alloh dunyom hozir ham bor, biroq foydasi yo'q. Sefim to'la pul, biroq sog'lig'im yo'q. Darmonim yo'q, kuchim yo'q, quvvatim yo'q. Dunyodan o'tishligimni bilyapman deydi-da. Lekin men nima qildim yaxshilik qilib? Qaysi do'stimga yaxshilik qildim? Qaysi qo'ni-qo'shni aka-ukama yaxshilik qildim? Erta paq etib dunyodan ketaman, och suyimni o'tkazadi. Biroq Allohning oldiga borganda nima deb javob beraman deb yig'laydi-da. Qo'ying, yaxshi ham hali tavba eshiklari ochiq ekan. Tavbaga keldingiz, tazarruga keldingiz, Allohdan kechirim so'rayapsiz. Ana shu yomonlagan, kamsitgan odamlaringizdan kechirim so'rab qo'ying. Alloh o'zi kechirguvchi dedim-da. Dunyo bizlarni baxtga, omadga olib kelmaydi. O'ylab yotibman, shunday mengsimagan nochor qo'shnilarim soppa-sog'. Qo'shni holingiz qalay deb bir kasa ovqatga chiqmasa ham tepamda turibdi. Do'stlarim soppa-sog', nega shuncha dunyom bo'lsa ham men kasalman deb Allohdan tavba qilib yig'layapman-da. Allohdan boylik so'rang, biroq uni mehr muhabbatini so'ramang. Chenchagingizda dollarlar ko'p bo'lsin, biroq mehringiz bo'lmasin unga. Kambag'al bilan kambag'alcha gaplashing, boy bilan boycha gaplashing. Qo'ni-qo'shni bilan qo'ni-qo'shnichalik gaplashing-da. Bu dunyo o'tar ketar. Bizdan ne qolar? Dunyoni oldimga olib kelib qo'yib, tilloni olib kelib qo'yib, barini qo'ying, menga sog'lik kerak deb turibdi-da shu inson. Sog'likni qadriga yeting. Insonni qadriga yeting. Urushib, so'kib, ustidan kulganlarim hol ahvol so'rab turibdi deydi. Kimga aytaman dardimni deydi-da. Shuning uchun tavba qilinglar, yaxshilar, boylar. Ozgina pul topib o'zini bilmaydigan biznesmenlar. Ozgina dunyo topib qo'ni-qo'shnisini mengsimayotganlar. Uy solib, tom solib, qo'shnisini urushib, janjallashib, manmanlik qilayotganlar, aka-ukasiga bormayotganlar. Xudo antachilik qilmayotganlar, mingsinmay yurganlar, erta holingiz shu menday bo'lmasin deb aytyapman deb shu inson bir suhbatda aytingchi degan uchun aytyapman-da. Alloh taolo hammamizga to'g'ri yo'lni bersin. Ishlaylik, mehnat qilaylik, sog'liqni bersin Alloh. Umrni bersin, yaxshi amallarni qilaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.